Barchangizga xayrli kun. Ko'rayotganingiz va tinglayotganingiz Meduza Uz kanali hisoblanadi. Biz bugun koronavirusining yangi tafsilotlari haqidagi efirimizni davom ettiramiz. Sababi ushbu virus butun dunyoda tarqalishi bo'yicha yangi shiddatni oldi va ko'rib turganingizdek, bugun interaktiv xarita, ya'ni onlayn ravishda kuzatib borish imkoniyatini beruvchi interaktiv sayt xarita taqdim etildi va mana shu saytga e'tibor beradigan bo'lsak, asosan virus Janubiy Sharqiy Osiyo mamlakatlariga tarqab boryapti va afsuski endi u boshqa qit'alarga ham o'tib ketyapti va Fransiyada 3 ta holat, Kanadada 1 ta holat hamda Amerikada yana mana shu virus bilan og'riyotgan bemorlarni ko'payganini ko'rib turishimiz mumkin. Rasmiylarning ma'lumotlariga qaraganda bu 2886 ta odamda koronavirus aniqlangan va 81 ta holat bo'yicha bu o'lim bilan yakunlangan. Afsuski, mana shunaqangi yomon statistika rivojlanib boryapti. Hozirgi kunda butun Xitoyda jiddiy ravishda jamoat joylarida koronavirusga qarshi dezinfeksiya ishlari olib borilyapti, shaharlar blokada qilinyapti va bu ko'plab insonlarni noroziligiga sababchi bo'lyapti. Sababi shaharga kirish chiqish qat'iyan taqiqlangan. Agarda shahar ichida qolib ketgan sog'lom odamlar bo'lsa ham ularni olib kirish yoki olib chiqish juda ham muammo bo'lib turibdi. Klinikalarda afsuski bemorlarning soni ortib boryapti va bu narsa qo'shimcha kuchlarni jalb etishga majbur qilyapti. Ya'ni Xitoy hukumati Wuhan shahriga 2,5 mingdan ortiq tibbiyot xodimlarini jo'natgan va ana shu tibbiyot xodimlari maxsus kiyimlar, maxsus o'sha ko'rsatmalar yordamida klinikalarda bemorlar bilan, demak, bemorlarga yordam berish bilan shug'ullanishyapti va bundan tashqari Xitoy o'z armiyasini mana shu kurashga jalb etgan. Bundan tashqari quruvchilar ham bugungi kunda 2 ta katta klinikani qurish bilan shug'ullanishyapti va bu klinikalar 3-chi hamda 5-chi fevral kunlari ishga tushirilishi kerak. Bu klinikalar Hushenshan, ya'ni 700 dan 1000 tagacha va Lishenshan 1300 dan 1,5 ming tagacha bemorlarni o'zlariga qabul qila oladi. Ya'ni o'sha kasallikka qarshi kurashish uchun kasallik bilan og'riyotgan bemorlarni dezinfeksiya qilish maqsadida ularni maxsus klinikalarga joylashtirish kerak bo'lyapti va mana shu yerda ular keyingi o'sha muolajalarni olib borishlari rejalashtirilyapti. Va butun dunyo xalqaro tashkilotlar, xususan sog'liqni saqlash tashkiloti, xalqaro sog'liqni saqlash tashkiloti vaziyat bundanda jiddiy ekanligini aytib o'tyapti. Ya'ni 2800 ta emas kasallanganlar, ya'ni undan ham ko'p bo'lishi mumkinligi, 100 mingdan 200 mingtagacha bo'lishi mumkinligi to'g'risida bugun rasmiy ma'lumot berdi va mana shu ma'lumot qayerdan kelib chiqyapti degan savol tug'ilgandi menda va internetda yozilishicha aslida 8 dekabr kuni virus aniqlangan, ya'ni Xitoyda Wuhan shahrida mana shu koronavirus aniqlangan va 23 kundan so'ng Xitoy hukumati rasmiy ravishda xalqaro sog'liqni saqlash tashkilotiga bu haqda ma'lumot bergan. Ya'ni 23 kun davomida mana shu virusni rivojlanishi yoki virus haqidagi informatsiya chiqarilmagan va bu narsa butun dunyoni xavotirga solyapti. Ya'ni o'sha aniqlanmagan bemorlarning soni bundan ham ko'p bo'lishi mumkinligi aytib o'tilyapti. Bundan tashqari koronavirus bilan og'riyotgan bemorlarning tanasidagi virus tezkorlik bilan aniqlanmaydi, ya'ni o'sha inkubatsion vaqt bor, davr bor va bu 3 kundan 6 kungacha va 14 kungacha bo'lishi mumkin. Ya'ni o'sha virusni yuqtirib olgan inson o'sha kasallik alomatlarini sezmasligi mumkin o'zida va bu kechroq ayon bo'lishi mumkin va bu narsani butun dunyo yanada diqqatini qaratgan. Sababi Xitoydan bugungi kunda o'z yurtiga qaytayotgan insonlar vataniga qaytib kelayotganda o'sha virus aniqlanmasdan kirib, o'sha 10-14 kundan so'ng virus aniqlanishi mumkin va bu yaqin atrofdagi insonlarga yanada ko'proq yoyilishi mumkinligi barchani xavotirga solyapti. Xitoyda juda ham katta kuchlar evaziga klinikalarda bemorlar bilan ishlash davom etyapti, lekin afsuski hozircha butun dunyo hamjamiyati ushbu virusga nisbatan dori vositasini ishlab chiqara olmadi, ya'ni antivirus hozircha, demak, kashf qilinmadi. Va bugun bir dahshatli
men uchun dahshatli bo'lgan bir internet tarqaldi va ana shu Wuhan shahridagi ko'chadagi bozordagi holat tasvirlangan. E'tibor bering, ko'chada mana shunday sharoitda demak savdo qilinadi, bozorda demak mana bu tog'orani ichida tirik qurbaqalar saqlanyapti va mana bu tog'orada esa o'sha qurbaqa mijozga so'yib demak mahsulot sifatida taqdim etilyapti va mana shu tog'orani ichida mana bu yerda yozilgan baliq va baqalar birgalikda saqlanadi va mana shu yerni o'zida tayyorlab beriladi va bu yerdagi o'sha kir iflos idishlar antisanitar holatdagi bir jarayonlarni ko'rib turibmiz va bu yerda barchasi mana shunaqangi bir bozorlar, mana shunaqangi ko'chadagi savdo nuqtalari desak ham bo'ladi. Mana shundek antisanitar holatlar kasallik virusini rivojlanishiga, kasallik virusini uchishiga sababchi bo'lgan va shunaqangi bir iflos joylarda mana shu koronavirusi inson tanasiga o'tib ketgan. Va bu narsa butun dunyo diqqat markazida bo'lib turibdi. Shunday bo'lishiga qaramasdan kasallik simptomlari, ya'ni alomatlari bugun e'lon qilindi. Mana shu interaktiv xaritada ko'rib turibmiz. Birinchi belgisi bu isitma, kuchli isitma o'sha virusni yuqtirib olgan tanada o'z belgilarini ko'rsatadi. Burun oqishi, yo'tal, o'tkir respirator nafas yetishmasligi. Agarda virus yuqtirib olingan organizmda diareya ham kuzatiladi hamda pochkadagi og'riq ham o'sha kasallikni yuqtirib olganligi to'g'risidagi demak alomatni bizga bildirishi mumkin. Mana shu xaritani yaxshilab esingizda saqlab qoling. Mana shu demak holatlar bo'yicha agarda birorta bezovtalik bo'lsa, zudlik bilan o'sha tibbiyot muassasalariga murojaat qilishni tavsiya qilaman va bugun Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan Jizzaxda koronavirus infeksiyasi tarqalganligi haqidagi xabarlar asossiz degan ma'lumot tarqaldi. Ya'ni rasmiylar mana shu ma'lumotni berishdi. O'ylashimcha Jizzaxda qanaqadir shu holat yuz bergan va shu holat bo'yicha Sog'liqni saqlash vazirligi o'zining rasmiy saytida ma'lumot berdi. Bundan tashqari Tashqi ishlar vazirligida ham Xitoyda ya vaqtincha yoki doimiy bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolariga eslatma taqdim etildi. Bu ya'ni o'sha Pekin shahridagi klinikalarni manzillari hamda Pekin, Guanzhou hamda Urumchidan bo'ladigan reyslar, ya'ni O'zbekistonga bo'ladigan samolyot reyslari haqidagi umumiy ma'lumotlar taqdim etildi. Vaziyat juda ham jiddiy, vaziyat juda ham og'ir aziz do'stlar, chunki o'sha statistik ma'lumotlar, statistika bo'yicha yangi olinayotgan ma'lumotlar soni o'sib boryapti. Afsuski, biz hozircha butun dunyo hamjamiyati kasallikka qarshi hech qanaqangi preparat o'ylab topilgani yo'q, izlanishlar davom etyapti. So'zimiz oxirida esa mana shu xaritani, mana shu interaktiv xaritani yana bir bor sizga taqdim etmoqchimanki, mana shu holatlar yuz bersa, burun oqishi, nafas yetishmasligi, ich ketishi, pochkadagi og'riqlar agar yuz beradigan bo'lsa, yaqiningizdami, xudo ko'rsatmasin, o'zingizdami, tezlik bilan shifoxonalarga murojaat qilish kerak va yana bir ma'lumot shundan iboratki, asosan 2 yoshgacha bo'lgan bolalar, yosh bolalar hamda 60-65 yoshdan yuqori bo'lgan qariyalarda mana shu virus juda ham og'ir o'tyapti, kechishi og'ir bo'lyapti va ko'plab o'limlar mana shu yosh orasidagi insonlarda yuz beryapti. Umuman olganda bugungi kunda bizni xalqimiz orasida bu kasallik tarqashligi yoki tarqamasligi to'g'risida hech kim hech qachon kafolat bera olmaydi. Bizni asosiy vazifamiz duoda bo'laylik, yurtimizni Alloh mana shunaqangi vabolardan, mana shunaqangi epidemiyalardan o'zi asrasin va kelasi efirlarimizda xudo xohlasa nasib qilsin. Biz kasallikka qarshi virus topilganligi va mana shu illatga qarshi insoniyat demak javob qila olganligi, ya'ni qanaqadir o'sha dori vositalari ishlab chiqarilganligi to'g'risidagi xushxabarlar va mana shu epidemiya to'xtaganligi to'g'risidagi demak efirimizni qilish nasib qilsin. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling va albatta duoda bo'laylik. Butun dunyoni mana shunaqangi ofatlardan saqlanishiga biz umidvormiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.